Indammas so'raganlarga. Nechi yil aka buni? Yurganichi 10 ekan, 2010-yil. Holati yaxshi, kiraga chiqqan ekan shekilli. 2010-yil. Yurgani qancha? Moshina purish bo'lganingizdan keyin yurgani ham qiziq emas deyishyapti. Nechi ekan? 612. Kraskasichi? Kraskalari bor. Adbatida. Kiraga chiqqan mashina. Necha dedingiz yilini aka? Yilini necha dedingiz aka? 10. Nomeringiz necha edi aka? Uzr. 362 362 10 19. 10 19. Necha pul deyapsiz aka? 3810 beraman. 3800 dan 3800 dan o'tib beramiz deyishyapti. Damas qiziq bo'lsa, holati yaxshi turibdi.